Dasturimiz davom etadi. Denov tumanida sportning o'zbek jang san'ati turi bo'yicha viloyat chempionati bo'lib o'tdi. Hozir shu haqida. O'zbek jang san'ati bo'yicha viloyat ochiq birinchiligi musobaqasiga xush kelibsizlar. Denov tumanida o'zbek jang san'ati sport turi bo'yicha viloyat saralash chempionati yuqori saviyada tashkil etildi. Musobaqada Uzun, Denov, Oltinsoy, Qumqo'rg'on, Sho'rchi tumanlari hamda Termiz shahridan mahoratli sportchilar ishtirok etishdi. Musobaqa davomida sportchilar o'zlarining jismoniy tayyorgarligi, texnik mahorati, irodasi va g'alabaga bo'lgan qat'iy intilishini namoyon etishdi. Musobaqa yakuniga ko'ra umumjamoa hisobida Uzun tumani jamoasi 3-o'rinni, Oltinsoy tumani jamoasi 2-o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, Denov tumani jamoasi esa 1-o'rinni egalladi. Musobaqada yuqori natijalarni qayd etgan g'olib va sovrindor sportchilar joriy yilning 5-8 fevral kunlari bo'lib o'tadigan o'zbek jang san'ati sport turi bo'yicha respublika bosqichi chempionatida ishtirok etish yo'llanmasini qo'lga kiritishdi. Shu kabi musobaqalar yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish, milliy jang san'ati sport turini yanada ommalashtirish, shuningdek, iqtidorli sportchilarni aniqlashda muhim ahamiyat kasb etadi.